Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli aziz vatandoshlar. Mana bugun 6-fevral sanasida bir oilada xursandchilik, boisi xonadonning aziz insonlari Ulug'bek akamizni bugun tavallud topgan kunlari. Ulug'bek akamizni bugungi tavallud topgan kunlari bilan tabriklaymiz. Xonadonlarda hamisha yaxshilik kunlar bo'lsin. Bugun ularni juda ham bir sog'ingan farzandlari bor. Ro'zmatbekdan chiroyli bir sovg'alardi. Qo'limizda turgan chiroyli gul bu onalarga. Mana bu tomonda sovg'alarimiz turibdi. Bu Ulug'bek akamizga. Ulug'bek aka, Minavar xon opa, oilalaring mustahkam bo'lsin. Farzandlaring nomidan chiroyli sovg'alarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Mana farzandlar tomonidan chiroyli sovg'alar, demak xonadonlarga qarab yuramiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Kimdir bormi aka o'zingiz? Avvalambor assalomu alaykum. Bugungi xonadonlaringizdagi bayramlar muborak bo'lsin. Biz mana shu farzandlaring bilan mana bog'lanib anchadan beri o'zi biz aka-uka deb gaplashib yuramiz. Ko'p xonadonlarga bizni jo'natadi. Aka mana shu kuni mana shu bizni o'rtog'imizga tug'ilgan kun, buna qadar xursandchilik deb Ro'zmatbek jo'natadi-da. Keyin aka o'zimizkidek tug'ilgan kun mana qada ishlar ko'payib ketib qolib, esimdan chiqib qopti. Men tabriklaganim boshqa, lekin meni nomimdan dadamni tug'ilgan kuni bir chiroyli sovg'a olib borib topshirib keng. Va onamga ham bitta chiroyli gul bezatib, tabiiy gul bo'lsin. Onamni ham ko'rmaganimgancha bo'ldi, sog'inib ketdim ularni deb chiroyli bir sovg'alar topshirib keng deb dilnomalar yozib yuborishgan. Agar ruxsat bersalaring, mana shu dilnomalarni, sog'inch xatlarini o'qib bersam. Mehribonim, dadajonim va jondan aziz onajonim. Sizlarni juda yaxshi ko'raman. Sizlar men bizga yeman yedirib, kiyman kiydirib, oq yub oq taradilaring. Mana sizlarni duolaringizni olib o'zga yurtlarda kam bo'lganimiz yo'q. Ota-onaning duosi farzandni qo'rg'on kabi o'rab olar ekan. Biz gohida yoshlik qildik, gohida sho'xlik qildik. Bilib bilmay dillaringizga azor bergan bo'lsak, bizni kechiring. Ota-onaning qadri musofirchilikda yana ham bilinar ekan. Dadajon, tavallud topgan kuningiz yana bir bora muborak bo'lsin. Sizni juda yaxshi ko'raman. Jannat ifori keluvchi mehribonim onajonim. Siz meni farishtamsiz. Sizdaqa ona dunyoda yo'q, eng mehribon onasiz. Sizni juda yaxshi ko'raman. Bugungi tabriklarimni farzandlaringiz Dostonbek, Davronbek, Ro'zmatbeklar nomidan, Nigoraxon, Madinaxonlar nomidan, nabiralaringiz Diyorbek, Diyoraxonlar nomidan qabul qilgaysiz. Yana bir bora ta'kidlab o'tganlar, sizni juda yaxshi ko'raman, otajon, onajon. Meni onamga bir tabiiy gullarni olib borib bering deb mana shu gullarni berib yuborishdi. Qabul qilib olasiz. Rahmat, bo'limga ham rahmat. Bu yerdan shunaqangi bir sovg'a olingki, ofislarga qo'yib qo'ysin deyishdi. Qabul qilib olasizlar. Rahmat. Muborak bo'lsin. Rahmat. Biz mana ukajon xonadoningizga yetib keldik. Mehribon otangiz, mehribon onajoningiz, yaqinlaringiz mana dasturxon atrofida yig'ilishgan. Mana shu o'g'lingizni qolaversa, mana ular diyonlarda musofirchilikda aka-uka bo'lib xalq xizmatida yurishgan mana shu yoshlarni hammalarini bitta duo qilib bersangiz. Alloh omin, shuddayam safarda yurganlarda omadini bersin, ota-onasini yoniga sog'-salomat kelishib, o'sha yerda yaxshi xizmat qilishib, yaxshi ishlashib ota-onasini yoniga yaxshi kelishini tilaydi oshim. Kutmaganmiz bugungi kunda. Yo, bugungi kunda. O'zi bir ajoyib bolada, qachon tug'ilgan kun xursandchilik bo'lsa, aka darrov mundan chiqaraylik. Nimalar, jiyanlarim tug'ilgan kuni deb biz bilan ko'p bog'lanib turardi. Alhamdulillah, Allohga shukr. Meni ham bolam odamlarning qatorida bizga mana shunaqa jannatim onam gulini o'sha uzoq safarda yurib buyurtirganiga, dadasini tug'ilgan kunini eslab shunchalik sizlarni ovora qilib bizni tabriklatib kelgani uchun bolamdan mingdan-ming minnatdorman. Umri uzoq bo'lsin, rizqulloq bo'lsin ilohim. Topganiga hamisha baraka bersin ilohim. Meni bolamni tilashtirin. Xudo xolasa kelajagi porloq bo'ladi. Nima ko'pchilikni ko'nglini oladigan,
Sizler de yaxshi o'qimishli bola bo'lsin ilohim. O'sha safarda yurib kelib bo'lsa ham masjidda o'qisin. Omadini bersin, topganiga baraka bersin, yuz yorug' bo'lib oy bor bo'lmoq qaysan. Tani joni sog' bo'lsin hamisha. Sizlar bilan ishlaringa rivoj bersin ilohim. Men bunaqa narsani kutmagan edim. Rahmat ukalar. Dadamni tug'ilgan kuni, dadamga bunaqa sovg'a oling. Aka qanaqadir o'ylanki xursand bo'lsin. Endi kelishib shu sovg'ani oldik. Ofislarga ilib qo'yadigan bir chiroyli bo'lsin. Keyin aytdiki, onamni ham juda sog'indim. Mana ancha bo'ldi biz safardamiz endi. Onamga shunaqangi bir chiroyli gul tayyorlatingki, deb har safar biz gulni chaqirtirardik-da. Bor aka o'zingiz olib keldi, mana jannatim onam deb yozdirib. Bu so'zning ichida xudo xolasa hamma narsa mehr, muhabbat, mujassam. Farzandlarga mana yaxshi ta'lim tarbiya bergan ekansizlar. Mana shunday xursandchilik kunida hammani o'ylaydi-da. Men ko'p gaplashaman. Kimning xursandchilik kuni bo'lsa, darrov menga chiqadi. Nafaqat o'zini oilasi va o'sha yonidagi aka-ukalarni ham xursandchilik bo'lsa, aka, mana shu kunga boring, xursand qilib keling oilasini. Biz bag'da yurib, biz xursand qila olmayotgan bo'lishimiz mumkin deydi. Nima demoqchiman? Bu yaxshi bergan ta'limlaringni natijasi. Xudo xolasa haligi men ko'p mana shu ko'rsatuvimizni aytamanda qush uyasida ko'rganini qiladi-da. Xudo xolasa kelajakda bularni farzandlari ham mana shunaqa ota-onasini hurmat qiladigan farzandlar bo'lsin. Shunaqangi bir fidoi ota-onani hurmat qiladigan farzandlarni dunyoga keltirib, ularga ta'lim tarbiya berganlaringiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Bobom meni ertalab qo'zog'im dedi. Bitta oqsan qo'r, bodoshog'im dedilar. Odam tizdi, talbos bo'lib katta qolin qo'yaman. Obiz yaxshi ko'rasizmi? Alaqa. Onaga mana shunaqa bir kichkina e'tibor onaning ko'nglini tog'dek ko'taradi-da, onalarga durug' gap har shart emas deb o'ylayman. Sizlarga kiring. Ajon bilan Akbar hozir bo'lib. Dadam, biz baxtimizga sog' bo'l. Bobingga berasan. Yuraveringlar. Dadam, suvasini berib. Ha, rahmat. Mashinaga olib borasan. Ha, rahmat. Qani sizdan topshiringchi? Babajon. Qochin dedi. Rahmat. Yaxshi kunlar yana bir bora muborak bo'lsin. Xudo xolasa hojota hojona bo'lganlaringizni ham birgalikda farzandlaring bilan bir safda turib kutib olish nasib qilsin. Hammamiz o'sha deylar debda duo qilinglar bizga ham ruxsat bo'l. Hamisha yurtimizdan ketgan bolalarni sog'-salomat Alloh o'zi qaytarsin ilohim. Amin. Mana shu yurtimizda ham ishchi yurlarga joylasin ilohim. Amin. O'zimiz O'zbekistonga yetmaydi. Yonimizda yursa bizni ham bag'rimiz, ota-onalarni bag'rimiz butun. Bolalarimizni sog'inchlardan qutqarsin Allohim ham ilohim. Ishlariga omad tilayman. Esalomat sog'-salomat yurtimizga kelib olasan. To'ylar qilaylik ilohim. Mana shu to'ylarda sizlarni ham taklif qilish nasib bo'lsin ilohim. Amin. Alloh akbar. Alloh akbar. Ilohim. Salomat bo'linglar. Yana bir bor.